Biz O'zbekiston shaharlaridan biridagi bozordamiz. Bozorda katta miqdorda shinalar bor. Ularning aksariyatida yaqqol deformatsiyalar kuzatiladi. Chunki olib kirilgan shinalar ichida matryoshka ko'rinishda olib kirilganlar ham ko'p uchrab turadi. Ya'ni katta shina ichiga kichikroq shina joylashtiriladi va hokazo. Shu tariqa bitta shina ichida 5-6 tagacha shina olib kelinishi mumkin. Joylashtirish va qayta olish jarayonida esa shinalarning simli qatlami va yon tomonlarida qattiq bukilishlar kuzatiladi. Ya'ni har bir shina o'zi uchun tabiiy bo'lmagan deformatsiyalarga duchor bo'ladi. Shu yo'l bilan kompaniyalar sotilayotgan mahsulotning sifatiga putur yetkazgan holda transport xarajatlaridan tejab qolishgan. Biroq yuzaga kelgan deformatsiyalar ushbu shinalardan foydalanishda xavfli emasmi? Hozir biz yaqqol ko'rinib turgan deformatsiyali turli o'lchamdagi bir qancha shinalarni sotib olamiz va sinov laboratoriyasiga yo'l olamiz. U yerda ushbu shinalar foydalanish jarayonida qanchalar xavfsizligini aniqlashga imkon beruvchi bir qancha testlarni amalga oshiramiz. Mazkur rolik bilan bu shinalar yomon yoki sifatsiz deb aytmoqchi emasmiz. Bizning maqsadimiz matryoshka singari bir-biriga kiydirilgan holda joylash oqibatida deformatsiyaga uchragan shinalar foydalanishda xavfsizligini aniqlashdan iborat. Biz O'zbekiston bozoridan sotib olingan shinalarda sinovni amalga oshirdik. Sinovning boshida shinalarni quyidagi sifat parametrlari bo'yicha tekshirib olamiz. Disbalans, kuchlar xilma-xilligi ko'rsatkichi, urish. Mohiyatan ushbu ko'rsatkichlar shinalar foydalanishda qanchalar qulayligidan darak beradi. Shinalar balanslashtirilmagan taqdirda bu quyidagi xavfli ehtimollarni yuzaga keltiradi. Birinchisi, shinadan uzatiluvchi tebranishlarga bog'liq ravishda uning yo'l bilan bog'lanish darajasining yomonlashishi. Ikkinchisi, yuritkichning tez eskirishi. Uchinchisi, protektorning tez eskirishi oqibatida shinalarni tez-tez almashtirilishi va to'rtinchisi, haydovchining tez charchashi. Ko'rib turibmizki, tekshirilayotgan shinalar yuqori darajada disbalansga ega. Hozir biz sinov o'tkazib, bir-biriga kiydirilgan tarzda joylash oqibatida yuzaga kelgan deformatsiyalar tufayli shinalarda ichki shikastlar mavjudligini tekshiramiz. Natija yaqqol ko'rinib turibdi. Karkasning simli qatlamlarida siljishlarga va yon tomonlarida darslarga guvoh bo'lyapmiz. Endi shinadan foydalanishda yon tomonlarga kuchlarning qanday taqsimlanishini tekshiramiz. Olingan o'lchash natijalari shuni ko'rsatadiki, ular shinalar uchun normativlarga to'g'ri kelmaydi. Normativ 907 kg og'irlik kuchiga teng. Bizda esa haqiqatdagi ko'rsatkich 876 kg og'irlik kuchiga teng. Bu foydalanish jarayonida shinalarning g'ildirakdan chiqib ketish ehtimolini yuzaga keltiradi. Ayniqsa katta tezlikda harakatlanayotib, burilish holatlarida. Shuningdek, shinalarning chidamliligi bo'yicha ham tekshiruvlar o'tkazildi. Bunda ichki bosim orqali unga ta'sir o'tkazildi. Bu sinov shinaning zaif va deformatsiyalangan joylarini aniqlab beradi. Prognoz qilingan shina yorilishi yon tomonlarning deformatsiyaga uchragan qismlarida sodir bo'ldi. Oxirida esa tezlik tavsiflari bo'yicha tekshirishlar o'tkazilib, ularning majburiy qonun talablariga muvofiqligi o'rganildi. Sinov natijasida stenddagi shina qanday yorilib ketganini ko'ryapsiz. Shinalardan yo'lda foydalanishda ham shunga o'xshash holat yuz berishi mumkin. Barcha o'tkazilgan sinovlardan shunday xulosa qilish mumkinki, shinalarning matryoshka singari bir-biriga kiydirilgan holda joylab tashilishi iste'molchi uchun xavfsiz va qulay foydalanishni ta'minlamaydi.